Gaplashuvdim. Ber telefonni. Voy, jim tursana. Siz bilan gaplashuvmidam? Да. Urushib ketmanglar. Nechi ko'p buni kodi? 28 10. Nega o'zimiz 28 10. gaplashib olamiz kameraga qilmasdan Jim normal. tur, sani boqayotgan man-ku, tavba Oho. qildim. Ya urushmanglar, urushmanglar, telefon olgani kelganmi? Man gaplashyapman. 93 ekan. Да. Так, hech qayerda alishmaganmi? Yo'q. Telefon o'ziznikimi? Конечно. Korobkalari bor, a? Конечно. Bor. Siz kim bilan gaplashib? Bir kishi bilan gaplashaylik. Man bilan jim tursan dedim man senga. Siz bilan gaplashamizmi? Конечно. Bu nechi pul qilib berasiz buni? Qancha deysiz? So'rab oqingchi bir. Qimmatroq aytib qo'ysam xafa bo'lasiz-da. Korobkasi bor, a? Bor. 900 bo'ladimi? Chiqaman korobkasini. Bor, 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 tez hisob chiqib bo'lmasa. 900 bo'ladimi? Yaxshi narx aytdim. 900 bo'lsa bering. Ko'taring. Qancha mo'ljalingiz? 1,5 ming. 1,5 ming? Ha. Ikkalanglarni ham olib ketaman 1,5 ga qo'shib. Man xotinimni olib ketmaysiz, xotinimni. Bu nechi pul Xotinimni xo'p? olib Nima ketasiz. bo'lsa ham erjonimda, Alfons bo'lsa ham, ha. Nechi pul xo'p, nechi pul berasizlar? Keyin gaplashib Bo'lishini ayting. 900 beraman, bo'lishi. 1000 qiling bo'ldi. Ya men ko'tarim 920 bo'ladimi? 1000. 1000. Go. 1000. Ya, Go, 900. bro. Да. 920 bo'ldi mana, o'tdi menga. Yo'q, 920 pastga qiladi. Qancha? U mingiz ko'tarmaydi? 1000. Ya men ko'tarmaydi. 920 olaman, ketaman. 950 хотя бы. 930 Mayli, juda bo'ldi. qilmangda bo'ldi 950, всё. Bo'ldi. Rozimisiz? Давай. Tekshirib olaman, plyus sanab beraman. Xo'p.